Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Bugungi dasturimizdan tabrik o'rin olgan. Bugun iste'dodli xonanda ham aktrisa Lola Yuldashevaning tavallud ayyomlari. Ma'lumot uchun, Lola 1985-yil 4-sentyabrda Samarqandda tavallud topgan. Otasi rahmatli Ravshanbek Yuldashev, Tarona Records asoschisi va rahbari bo'lgan. Onasi Gulnora Yuldashova. Lola oilada to'ng'ich farzand bo'lib, ikki singlisi Anora va Asal hamda ukasi Rustam. Otasining ikkinchi turmushi Shahzodadan Xalid degan ukasi bor. Lola boshida Maya taxallusi bilan asosan rus tilida qo'shiq kuylagan. 2003-yil ijodida portlash bo'lib, Muhabbatim qo'shig'i bilan O'zbekistonda shuhrat qozongan. Shundan keyin bir qancha qo'shiq va kliplar chiqarib, Tarona Records tomonidan unvonlarga sazovor bo'lgan. Qo'shiqlari bilan bir qatorda bir qancha filmlarda rol ijro etib, katta yutuqlarga erishgan. Ijodi kurkiragan mahal 2005-yili Toshkentlik tadbirkor Shohruxga turmushga chiqqan va shou-biznesni noma'lum vaqtga tark etgan. Bu turmushidan Shahina begim va Shohdiyor ismli farzandlari bor. Ammo 2011-yili turmushidan ajrashib va shu yili Senga nomli yangi konsert dasturi bilan shou-biznesga qaytgan. Shundan keyin bir qancha klip va qo'shiqlar chiqarib, filmlarda ham rol o'ynagan. Ba'zi sabablarga ko'ra, hozirda Lola Moskva shahrida yashab, ijodini davom ettirmoqda. U ikkinchi marta turmush qurgan va bu turmushidan 2020-yil 7-iyulda Aisha degan qizalog'ini dunyoga keltirdi. O'zining aytishicha, turmush o'rtog'i bilan 15 yosh chog'lari Londonda tanishib qolishgan. Oradan 15 yil o'tib esa taqdir ularni yana uchrashtirgan. Ular baxtli oila bo'lib yashab kelishmoqda. Kanalimiz nomidan Lolani tavallud ayyomi bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Uning ijodiga ulkan omadlar tilaymiz. Turmush o'rtog'i bilan baxtlari doimiy bo'lib, farzandlarining kamolini ko'rishini tilab qolamiz.